Bilmas edik alifboning neligin, o'rgatdingiz nedir iymon, nedir din. Bugun sizdan ko'p qarzdormiz ustozlar, haqqingiz ado etmoq juda qiyin. Aziz ustozlar, bugun sizga sevgimizni, muhabbatimizni, hurmatimizni izhor qiladigan kun. Shu fursatdan foydalanib, biz Alloh taolodan siz aziz ustozlarga oilaviy baxt-saodat, uzoq umr va ko'p yillar dinimiz xizmatida bo'lishingizni so'rab qolamiz.